Oqshomning eng so'nggi daqiqalariga qadar siz va bizni aslo tark etmaydi. Biz esa qalbimizdagi eng otashin tilaklarni kechamizning eng go'zal juftligi tomon yo'llashda davom etamiz va Quvonchbek, mehringiz yaqin kelajakda o'zingiz kabi faizli, farishtali, dinu diyonatda mustahkam odob axloqi benazir farzandlarni voyaga yetkazishingizni bugundan muqaddimasiga ilk satrlarni yoza boshlaganingiz muhabbat afsonasi tillarda doston bo'lishiga tilakdoshmiz. Ishonchim komilki, bugun ushbu muhtasham saroy ostonasidan qadam xatlagan har bir mehmonning qalbida sizga atalgan eng go'zal, eng sof, beg'ubor tilaklari jo'sh urmoqda va mana shu niyatlarning barcha-barchasi ro'yobi yu ijobatini topishini juda-juda istagan bo'lardik. Juda ham to'g'ri aytasiz. Oila aslida muqaddas dargoh. Poklar qadam bosar ostonasiga. Ne-ne taqdirlarni bog'laydi nikoh, umrin yozib qo'yib peshonasiga. Qo'llarga taqilgan tillo uzuklar totuv yashashning sirli muhridir. Dunyoni allalar oldin beshiklar, ota-ona baxti mehridir. Ishq qo'shqi sultoni malikasiday umr kechirmoqqa qiling ahd paymon, boshlar uzra sochsin nurin quyosh oy, sizga saroy bo'lsin yulduzli osmon. Mana bugun yulduzli osmon ostida mana shunday chiroyli to'yxonada baxtli kunni guvohi bo'layotgan ekanmiz. Barcha yaqinlari qatorida bugun biz ham ularning baxtlaridan behad xursandmiz. Baxtli bo'linglar, to'ylar muborak bo'lsin. Ayni daqiqalar kelib, aksariyat mehmonlarimizning diqqat e'tiborlari anvoy noz ne'matlar bilan bezatilgan, mazali taomlar bilan boyitib borilayotgan shohona sharqona dasturxonga qaratilgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Zero o'z ishining chinakam ustalari, mahoratli oshpazlarimiz kecha davomida sizning maroqli hordiq chiqarishingiz uchun qo'llardan kelgan barcha choralarni ishga solishgan bahramand bo'lasiz va munosib baho berasiz degan umiddamiz. Lekin shu qo'shiqlar jarang sochgan bir fursatda barcha mehmonlarimiz, munis onalarimiz, mehribon opa singillarimiz, qolaversa yoshlar auditoriyasi vakillari, hurmatli kuyovimizning do'stlari-yu oqshom kelinchagining latofatga boy dugonalarini badiiy maydonda raqs maydonchasida ko'rishni juda-juda istagan bo'lardik. Har qalay bugun stol atrofida o'tkazib yuborsa bo'ladigan oqshom emasligini mehmonlarimiz his etib ulgurgan bo'lsalar ajabmas. Bugun nafaqat mezbon san'atkorlarimiz, balki bir qator mehmon xonandalarimiz, o'zbek estradasining yorqin va ko'zga ko'ringan ijodkorlari sizga o'zlarining eng go'zal kuy va qo'shiqlarini, chiroyli taronalarini, kelin va kuyovlarimizga atalgan beg'ubor tilaklarini qo'shiqlari qanotida izhor etishni maqsad qilishgan va biz mamnuniyat bilan kechamizning dastlabki yulduzli mehmoniga yuzlanish arafasida turibmiz. E'tiboringiz markazida bugungi oqshomning, kutilgan oqshomning sog'inilgan mehmoni, ovozi xush ijodkor Alijon Isoqov kuylaydilar. Guldiros qarsaklar sadosi ostida eng go'zal taronalar, sog'inilgan qo'shiqlar siz aziz mehmonlarimiz uchun jarang sochish arafasida. E'tiboringiz markazida Alijon Isoqov kuylaydilar. Marhamat. Jaron bo'laman deyim, hammani kuydirasan. Yana jaron bo'laman. Yosh boshing bilan har yerda yolg'iz yurasan. Elikni kular ko'chasidan o'tmaganim kelmoq. Pop.
Bir gavap atma yanım.